Tak, tak. Jalolxon-a, ismingiz Jalolxon. Xafa bo'lmaysizmi shunaqa chaqirsam? Endi Amirxon, Jalolxon, qanday savollaringiz bor? Jalolxon, beravering. Men qaysinga ishlayman? Men menga ishlayman? Uchalasiz sizga. O'rganib qopsiz 40 ta kameralar yana. Yo, men 8 tada tushaman-ku. Sovg'ami? Albatta, sovg'a olib kelganman. Yangi qo'shiq deb aytdi. Men nima dedim? Yo, men degan. Balki men Manzura deganda. Balki. Balki My Five eng zo'r kanal degan qo'shiq. Ra ta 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 ta. Nima nima? Tan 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 tan. Voy, qizim. Tirjaymang, gapirsang gapir. Ha, o'zimga o'zim gapiraveraman. Nima haqida gaplashish bilan chamshubay. Qizlarni oldida yoyilolmaysizmi? Kushikka o'xshab. Yo, kimdir taqqan ekan-a mendan oldin. Artekach razmer o'lchib bergan. Aha, XL, XL. Jicha qisvatdi, lekin yaxshi. Ozgina ko'p yursam qo'yib yuboradi. Yaxshi ham chiqmayapti-da, o'z boshidan boshlaydim.